Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, qo'y va chorva ishqibozlari, mana shunday puli arzon, puli qulay, to'g'ri sog'liq ishqibozlari kanalimizning ashaddiy obunachilari. Akalar, bugun xudo xolasa sizlarga chiroyli video qilib chiqarib beramiz. Xudo xolasa ko'rib, maza qilib tomosha qilinglar. Xudo xolasa videoni akalar erinmasdan oxirigacha. Chunki narxlar arzon bo'ladi, narxlar xudo xolasa siz kutgan arzon qo'ylar partilari yetib kelgan akalar. Xudo xolasa layklarni aka bosib qo'ying. Layklar pul olmaydi, bizga ham pul bermaydi. Kommentariy yozing akalar, chiroyli qilib xursand qolamiz akalar. Xudo xolasa bugun akalar Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida arzonchilar, optimchilar qishlog'idamiz. Xudo xolasa qo'ylarni mana shunaqa pullari yengil variantlardan, pullari arzon variantlardan kelgan ekanmizni. Oribjon akamizni qo'ralaridan shu arzon chekamizda. Aziz yaxshimi aka? Zo'msiz? Ko'rmay ketdingiz aka, bir chiqasiz, bir yo'q qolasiz. Vaqtingiz bo'lmayapti. Yo'q, xudo xolasa aka, mana vaqt topamiz aka har doim. Vaqtingiz bo'lmayapti-da, sizga ham zakatingiz ko'p. Mana, xudo xolasa aka, yaxshi kunlarga har doim kelamiz aka, qaydan bo'lsa ham kelamiz. Hop. Xolasa qo'zlari o'tdi, zo'rlar ekan. Har doimgidek pullari arzon aka. Samig'onni pul arzon, eng qizig'i. Eng muhimi akalar, pullari arzon, xudo xolasa. Soni nechta aka bu yerda? 7 dona bosoy. Bu yerda 7 dona, xudo xolasa, birinchi partiyamizga. O'sha necha partiya chiqaramiz? Bosoy qo'yimiz to'g'richa ko'plar. Endi siz kelingizcha hozir uyda ham savdo bo'lyapti hozir uylarda ham. Sotilib ketib qoladi, borini chiqarib beramiz, xudo xolasa. Yaxshi qo'ylar. Qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. Qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. Lekin telefon qilgan insonga davomini ham aka so'raganlarga boshqa berasiz. Endi bular ham ketib qolsa aka, yetmay qolganlarga xudo xolasa yangi partiyalarimizni ham chiqarib berildi, xudo xolasa. Birinchi partiyamizga akalar 7 dona to'g'ri sog'liqlari, 2 dona sarig'i, 5 dona o'sha kashtan rangidan ekan. Xudo xolasa qo'ylarimiz ozgina charsroq, ozgina sho'xroq desa ham bo'lar akalar, xudo xolasa. Chunki hali odamni endi qo'liga urganmaganda, to'g'rimi aka? Dalavashda bu endi bugun kirib qo'ragan. Qo'raga akalar kirmagan qo'ylar akalar, xolasa. Mana qo'zlarni mana akalar, tushlari ham, oldilari ham o'ta kelgan xolasa. Tushlari haqiqiy akalar. Zimeslarning hamma qo'y tushi chiqqan bir nima edi? Oldi. Stoykalari yaxshi ekan qo'ylardi. Mana kalla boshlari ham. Obboson bilan bir qo'ra. Hammasi bitta cho'ponni qo'y aka, xudo xolasa. Hammasi bir kishini qo'yib bo'lgan. Endi ham bir xil ikki o'yin. Hammasini endi bir xil, xudo xolasa, bitta inson olib boqqan, haqiqatan bitta qulog'ida ozgina yo'lga qilib qo'yishgan ekan, kerak hammasini. Chap qulog'i chiziq. Endi o'ng qulog'i ozgina kestirgan yeri bor. Hammasi shunaqa ekan. Hammasi bir qura ekan haqiqatan. Bitta olsangiz ham bo'laveradi akalar. Endi kimdir gulshg'uloz, kimdir gulloli, kimdirga sariq qiziqadi, kimdirlar kashtanga, o'zingizga yoqqan qo'yni ham chiqarib beraveradilar. Ya'ni pullarni kelishasizlar, xudo xolasa. Boshqa buni yestahini odamga to'g'ri yengilroq qilib beramiz. Narxini yengil qilib beramiz aka, xudo xolasa. Qachon keldi qo'ylar bular? Ma'lumotlarni bir bersak. Qo'ylar boshqa 3-4 kun qolganiga. 3 kun bo'ldi, lekin charchoqdan ancha chiqib ketdi. Sherik odamni hammani bitta-bitta ko'rsatgan. Shuni qarang chiqqan. Hammasi ham xudo xolasa polvon mana. Oldi orqasi bir qo'zlar. Bular qarang, tikka dumbayga. Hozir bor hammasi mana. Qo'zichoq xudo xolasa. Mana kerak yoshlari, hali yosh qo'zichoq. Buni hali bir 7-8 yil bolasini olib yursa. Mana kelar xudo xolasa, ko'p yillar bolasini asrayveradi. Aka bularning aksariyat bo'ylari necha beramiz? Boshqaning bo'ylarini 75 plus minus. 75 plus minusga. Oldi katta lekin, oldi yirik. Bo'lishi mumkin minus, ikkita qorasi. Ammo qolganlari yirik. Haqiqatga qolganlari yirik variantlari xudo xolasa. Yoshi necha oy deymiz aka bularning taxminan? Bularda yoshi Abboson 6 oylik atrofida. 6 oylik atrofidagi tug'iliga o'tgan qo'zlar. Men gavda boshlari akalar yoshiga qaraganda katta, yirik haqiqat. Bulardan akalar ko'p yillar bolasini olarasiz. Aka buni endi narxi necha puldan beramiz? Abboson buni oldi boshga keragi yo'q. Hop. 3 oylik, 2 oylik, 4 oylik qo'zlar ham endi qo'zlar ham 3,5 million, 3 million bo'lyapti. Shunday. Buni asas sotishimizni bilasiz. Hop. 7 tasini bir joyda olishsin, vodiy bo'ylab Toshkentgacha ham dastavkasida. Bir joyda olishsa o'ftim ya. Hop. 4 milliondan qilib beramiz. 4 million so'mdan. 1 milliondan qilib beramiz, dastavkasida. Bir joyda olishsin. O'tib bergan joyimiz bormi aka? Endi Abbosxon buni 4,5 dan kelib, hamma bor o'tib beramiz, kerak yo'q.
Shunaqa-yu aka, baribir endi Abbosxon mashqni sani yoshni hissetda mana mashq o'zini mana shunaqasi chiqadida ikkita uchtasini qo'yib 47 dan qilib kerak yo'qda uni to'g'risi. Ash kichkina narxda bo'lyapti. Hammasini olishsin 4 million qilib beraman. baribir aytgan narxingiz bo'lmaydi aka. Baribir xayri sunnat degan narsa bo'ladi. O'tib bering mana. O jonim, ketishini qaranglar. Qo'ylar aka juda charchagan lekin. Qo'ydi ham aka, biz o'zimizdan qiynamaylik aka. Buni narxini aka kelishtirib bering. 4 million. Abbosxon kommentariyani sandiq qilib yozib, like bosib qo'ysin, 100 million beraman. Yo 100 ming bo'lsa aka so'rayman. 900 dan boradi. Yo aka qarang. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Abbosxon Aka qarang. olishsin. Bo'ldi, eshitdim. Men ham sizni ezmayman aka. 3,5 dan beraylik, 32 dan beraylikmi aka? Hozir endi qo'ymayapti. Bermayapti. 3 million aka, 3 million 800 dan berishadi aka. Yana 100 dan o'tib berasiz. Xayr sunnatiga. 42 dan so'rayapman demadim-da o'zi. 4 milliondan yaxshi, lekin mayli 100 mingdan kam deb. Yo 100 mingdan emas aka. 3 million 800 dan berishadi, bo'ldi aka. Akalar qo'yaylik, haqiqatan ham charchagan. Endi ozgina pauza qilyapti, chunki qochib ketib qolyapti. Aka qo'ydi ham, bizni ham qiynamayman aka. 3 million 800. Yana 50 dan kam berasiz. Aka 50 ming aka. 3 million 800 dan tekis bo'ladi aka. 1000 so'm plyus ham yo'q, 1000 so'm minus ham yo'q. 3 million 800 mingdan birdayda olishsin. Optimalisi aka. Ketdi mana. Siz Barakasini bersin mana. 3 million 800 ming. qo'ysin, chiroyli qilib. Like'larni bosib turamiz. 3 million 800 ming so'mdan akalar Optimaga zo'r narx bo'ldi. Mashg'ullarga shoshilib qolamiz akalar. Biz keyingi partiyalarimizga bo'lmasa akalar o'tiramiz. Akalar qo'zini gullariga ham yetib keldik mana. Biri urg'ochini zo'ri, biri Qo'chqor zo'ri akalar. Qo'chqor 600. Juda chas qo'ylar ekan janovarlar. Ha, qaranglar. Va janovarlar mana akalar. Stakalarni qarang turishini. Mashalloh, hammasi kelgan shunday like bosib qo'ysizlar. Mana yuzni qarang akalar mana. Bir xil ekan aka bular. Qo'chqor soldi demaydi ko'rgan odam. Qo'chqor edi ikkovini ham. Ha, bunisi so'g'liq. Bu so'g'liq. Narigisi Qo'chqor, ko'k bog'liqligi. Bu oq beshalasi Qo'chqor. Bunisi so'g'liq. Mana yoshi necha oylik aka bular? Bir xil ekanmi? Abbosxon bularni taxminiy yoshi 7 oylik atrofida. Taxminan 7 oylik atrofidagi qo'zilar akalar, xolos. Ularni ham Abbosxon bo'ylari 80 atrofida. Bular 80 oshiq bu. Aha. Lekin ko'rgan odam egizmi deydi lekin. Bir xil ekanda. Yo'q. Rangini, tuni bir xil ekanda, to'g'rimi aka? Hamma yo'q bir xilda. Xolos ikkovini birga uzoq bolasini olib yaxshi qo'yib. Qo'chqor ozgina yem talab ekan lekin akalar. Ha, endi bular yem ko'rmagan, ikkovi ham. Yem ko'rmagan. Mana bu narsalar, lekin sog'lig'i ham zo'r ekan mana. Qo'chqori ham kellasi, yuz qo'chqor ham yaxshi qo'y ekan. Aka bularni necha puldan beramiz? Ularni o'zi ko'rganda tushishadi o'zi, to'g'risi. Aha. Buni ko'kdan bitta ikkita haligi 600 700 800 chiqarishadi-da. Yo, dollar emas shunday. Ha, unaqa emas. Bo'lsa bitta aytamiz. Hop. Naqaga solishadi. Aha. 6 milliondan 12 millionga buni ham o'sha dasturga yetkazib beramiz. 6 million so'mdan ketaveradi aka. Oddiy bo'lgancha 6 million so'mga ketaveradi. Telefonda xayri bor. Telefon qilib ikkovini olgan odamga da xohlasa, osonroq. Lekin sog'lom olib desa 6 million. Qo'chqor ham 6 million. Tanlab olishgan narxini nima qilinmaydi. Qimmat ekan, sog'lomga qimmat ekan, arzonga qimmat ekan emas. Narxi bir xil ikkovi ham. Gap yo'q. Telefon qilib akalar. Xudo xohlasa. Qo'rasiz. 6 million so'mdan qo'z arzon xudo xohlasa. Qo'ya lekin zo'r ekan. Qirg'izistondikda bu ikkovi ham. Qirg'izdan oldirib kelmagani, oldiragani Qirg'izistondagi. Deb borganda tizza bo'y qo'yib bormaydi-da, 80 atrofida qo'zlab boradi xohlasa. Aka, yana bir partiyamiz? Ikkita qo'chqorchamiz bor, yaxshi. Ikkita keyingi o'tamizmi? Ha, xudo xohlasa, ikkitasi bo'lsin. Mana akalar uzoqqa ham ketib qoldi. Qo'ylar qaranglar janovarlarni. Haqiqatda shoshiladigan joy akalar. Akalar, so'nggi partiyamizga bir dona toza qo'chqor, bir dona ola qo'chqor. Ola vaqting, bola vaqting deyman aka. Bola vaqting shunday aytadi, bosma. Mana akalar, qo'ygan bu ham zo'r ekan lekin, xudo xohlasa. Pullari arzon, yengil variantlari. Buni qo'chqorda ham juda stakalar kuchli ekan qo'chqor. Yoshligiga haqiqatan. Arasingga og'on chachgan deb berishganmiz yoki bilet deb. Ishonchaga juda haliga nima bo'ysunmaydan qo'ygan aka. Juda bo'ysunmaydan qo'ygan lekin akalar. Mo, turishini qarang. Voy mashalloh. Akalar, qo'yda qarang, turishini. O'ta chiroyli turar ekan lekin haliga. Kobra akalar deydimi? Shunaqa varianti ekan. Zo'r yaxshi. Oyoq qo'lni qarang, zo'r yo'q. Akalar hali yosh qo'zda bu. Eski endi ekan. Baribir atrofida bu. Bo'lsa. Juni ham yosh qorindagi junida. Mana buni juni ham akalar barra juni. O'zi tulayapti ekan lekin akalar.
Taraversa puli ham tushib ketsa kerak. Tagiga maltaga taraversa. Ha, shunaqa qilib tagiga chiqyapti o'zi. Mana o'jjani va juda chas qo'ygan lekin haqiqiy. Buni olayam lekin yaxshi narsa ekan, olayam. Dumbalari, razretlari. Xolasa go'shanalishida yaxshi bilan. Mana dumbalari. Sakan yomzor yirkalari ham yaxshi bilan baholasa. Haqiqatan go'shtga baqa degan narsa. Go'shtga Buni baqa zotga degan tashkil narsa. qilmaydi. Lekin ish hozir bo'lsa qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Aha. Chiroylisi. Lekin yaxshi o'sib beradi, yaxshi quladi akalar qo'y lekin. Qurbonlikka tagalar qulalar butun ekan. Ular butun. Bu mesli qo'y. O'zbekiston qo'y bu. Ha, bo'zi. Bu qirg'izniki. Qirg'izdan kelgan oldinroq. Bu baralga degan akalar bu. Necha pul deymiz aka bular deganda? Aposlan bularni ham olg'ash ketib beradi, 4 milliondan qilib beramiz. 8 millionga turadi aka. Toshkentga 4 million so'm akalar. Buni o'zini olaman desachi. Qaysini? Buni zotga U narigini bo'lsa 4 million 200 ming qilib beramiz. 4 million 200 ga turadi. Bu bo'lak narsa ekan akalar, lekin mashina olish kerak. Olib, shunday olib bir 5-6 oy birodasi yaxshilab parvarishni qilsa bo'lsa yaxshi qo'zg'oladi. 100 yillarga haqiqatan akalar 100. Bizga kelganda o'sha aytibmanmi? Arasha avval tashishganda berishgan bizga. Mana dumbasi ham. Shuni akalar razrezi bor, unaqalik emas. Sop emas. Sop emas, razrezi bor. Akalar junub ekan demanglar, bu to'lovda. Tagiga ustilayapti o'zini. Bu to'lovda uchun arashandagi hamdek bo'ladi. Tozasiniga ham. Xudo xolasa akalar 4 million so'mdan 8 million so'mga akalar jipini tavsiya qilamiz. Narxi yengil bo'ldi. Haqiqiy arzon akamiz qimmat qo'ymaydilar, narxlarini yengil qo'yadilar. Arzonimiz kommentariyga arzon yozib ketamiz. Akalar bu so'nggi partiyamiz edi. Sog' va salomat bo'lasizlar. Pastdagi nomerlarga akalar aloqa chiqarasizlar. Shoshilib qolamiz sizlarga.